üçüncü kısım. Demek saltanatın oğlu alıptı da, dedi Çingiz Han mezhara muskülüp. Men onu ham yengemen. Endi bu işini çözüp oturmayman. Barcha musulmanlarını yengemen. Hammasını kök tangirige sığınışge mecbur kılaman. Hammasını kul kılıp sataman hali. Kılıçım bilen kellelerini uçuraman. Karap durasanlar, Celaluddin'in kellesini ham alaman. O katta koşun topla gelmiş, dedi komandan Ögeday Noyan sekin gene. Chingiz Xon avaz kelgan tarafga qurbaqaga qaragan ilondek qaradi. Qo'shin to'plaganmish. Qayerdan to'playdi qo'shinni? O'zi Xorazmda askar bo'ladigan odam qolganmi? Ko'pchiligi Irgiz daryosiga g'arq bo'ldi. Ba'zilari Buxoro yonganda shahar bilan birga yondi. Yana ba'zilari Samarqandda tuproqqa ko'mildi. Jaloliddin to'plagan bo'lsa ham qayoqdagi yalang oyoqlarni to'plagandir-da. Bu yalang oyoqlarni tarbiyalashni o'zi bo'ladimi? U shunday deb ko'ksiga mushtlab ura boshladi. Davlatning asl qo'shinlari bilan jang qilishga botina olmagan odamlar endi qandaydir yalang oyoqlar bilan menga qarshi chiqmoqchimi? Nima deysan, o'g'aday? U otasiga o'xshamaydi deyishyapti, Ulug' xonim. Urganchni poytaxt qilib olganmish. Odamlar to'da-to'da bo'lib unga qo'shilayotganmish. Ehtiyot bo'lish kerak. Chingiz Xon sakrab o'rnidan turib ketdi. Qo'llarini orqasiga qo'yib, chodir ichida u yoqdan bu yoqqa yura boshladi. Tayyorgarlik ko'rgan bo'lishi aniq, dedi u. Rostdan ham Jaloliddin otasiga o'xshamaydi. Shu payt to'satdan shovqin-suron ko'tarilib, qichqiriqlar eshitila boshladi. Chingiz Xon nima gapligini bilmoqchi bo'lib chodirdan chiqdi. Uni qarshisiga oyoqda zo'rg'a turgan majolsiz bir askarni olib kelishdi. U ingragan holatda yerga yiqildi. Ulug' Xoqon, Ulug' Xoqon, falokat. Nima bo'ldi? Ust boshing chang to'zon, oyog'ingda tura olmayapsanmi? Falokat yaqinlashyapti, Ulug' Xoqon. Osmon Tangrisi barchamizni balolardan saqlasin. Chingiz Xon cho'chib ketganini his qildi. Tishlarini g'ichirlatib, sirak soqolini changallab buyruq berdi. Chodirimga olib kiringlar buni. Askarni ko'tarib ichkariga olib kirishdi. Chingiz Xon unga yaqin keldi. Xo'sh, gapir. Askar chuqur nafas oldi. Oziq-ovqatlarimizni tortib olishdi. Odamlarimizni o'ldirishdi. Nima? Bunga kim jur'at qildi? Xitoylarmi? Yo Saljuqiylarmi? Yoki Xalifa Nosirmi? Gapir, qaysi biri? Bular emas. Chingiz Xon qilichini ushladi. Gapir, ahmoq. Xorazm shoh Jaloliddin. Nima? Nima deyayotganingni bilasanmi? O'zi kechagina tuxumdan chiqqan bo'lsa, qanday qilib bunga jur'at qiladi? Tush ko'rmayapsanmi? Qasam ichaman, aytganlarim tush emas. Huzuringizda yolg'on aytishga kim jur'at qila oladi? Aniq ko'rdim, Jaloliddin edi. Hech narsadan tap tortmay askarlari bilan bizga hujum qildi. Oziq-ovqat olib kelayotgan edik. Chaqmoqdek, chaqmoqdek ham tezlik bilan kutilmaganda ustimizga yopirildi. Chingiz Xon lablarini tishladi. Qo'mondoning kim edi? Men, dedi askar qo'rquv aralash. Qo'mondon men edim. Oddiy askarga o'xshab kiyinib olibsan-ku. Nega oddiy askardek kiyinib olgansan? Haligi Ulug' Xoqon askarga o'xshab, chunki dushman tanib qolmasin debmi? Ha, tanib qolishmasin deb. Qochib qolish uchun degin. Chingiz Xonni olov sochayotgan nikohlari qarshisidagi askarni kuydirib yuborayotgandek edi. Yo'q, gap qayoqqa burilganini sezib qolgan qo'mondon qo'rqqanidan baqirib yubordi. Qochish haqida o'ylab ham ko'rganim yo'q. Unda oziq-ovqat qayerda qoldi? Askarlarimni ovqatini qo'ldan chiqardingmi? Omonatga xiyonat qildingmi? Yeguliklarga javobgar bo'lgan qo'mondon juda charchagan edi. Chingiz Xonni kechirmasligini tushundi. Ko'z oldida o'lim sharpasi ko'ringandek bo'ldi-yu birdan g'ayrati jo'shdi. Biz oschilik edik, Ulug' Xoqon, oschilik edik, bosqinga uchraymiz deb hech o'ylamagan edik. Endi Xorazm degan davlat yo'q, undan nom nishon qolmadi deb o'ylagandik. To'g'risi, olovi uchgan gulxandan yana qaytadan uchqunlar chiqishini xayolimizga ham keltirmabmiz. G'aflatda qolib bosqinga uchradik. Askarlaridan 100 kishi o'ldi. Qolganlar jonini qutqarish uchun o'rmonga qochishdi. Xorazm askarlarini o'rtasida bir o'zim qoldim. Martlarcha jang qildim, lekin ularni omadi keldi. Chingiz Xon qo'mondonning yuziga g'azab bilan qaradi. Qo'rqqanidan bechorani yuzida qon qolmay, lablari titray boshladi.
tushunib bo'lmaydigan nimalardir deb pichirladi. Chingizxon kinoya aralash so'radi. Demak, qanchadir Xorazm askari bilan bir o'zing martlarcha olishding, shundaymi? Qo'mondonning ko'nglida umid uchqunlari paydo bo'ldi. Qasam ichaman, shunday bo'ldi. Chingizxonning yuzida shaytoniy tabassum paydo bo'ldi. Qasam ichma, keragi yo'q. Badaningda qilich izimi yoki boshqa jarohat bo'lsa, o'shani ko'rsatsang bo'ldi. Shunda gapingga ishonaman. Jarohat deysizmi? Haligi yara Ulug' Xoqon. Butun boshli Xorazm qo'shini bilan bir o'zing jang qilgan qo'mondonimni hech qayerga qilich tegmagan bo'lsa-ya, men shunga hayron bo'lyapman yoki sen sehrgarmisan? Ulug' Xoqon. Nima? Ulug' Xoqon, men haligi o so'zlarni tugata olmay duduqlanib qoldi. A'zoi badani shamolda tebranayotgan daraxtdek qaltirab, sal qolsa qulab tushadigan ahvolda qoldi. Chingizxon uni gaplariga toqat qila olmadi. Sakrab turib o'ljasiga tashlangan arslondek unga o'zini otdi. Qo'mondonni bo'ynidan tutib, bor kuchi bilan bo'g'a boshladi. Yolg'onchi nayrangboz, menga yolg'on gapirishga qanday jur'at qilding? Bilaman, oziq-ovqat karvonini tashlab birinchi bo'lib o'zing qochgansan. 20 ming kishiga yetadigan bir oylik ovqatni hali mo'ylovi ham chiqmagan go'dakka Jaloliddinga oldirib qo'ydingmi? Men seni u holdan toyib qolgunicha askarni bo'ynini qo'yib yubormadi. Qo'mondon uning qo'lidan tipirchilar nafas olish uchun jon jahdi bilan harakat qilardi. Lekin bu urinishlar Chingizxonni battar jahlini chiqarsa chiqardiki, aslo foydasi bo'lmadi. Chingizxon hali baquvvat edi. Kuchli bilaklari bilan bechorani bo'ynini ombirdek siqib turardi. Nihoyat bu dahshatli qopqonga tushgan o'lja yoqimsiz ovoz chiqarib xirillay boshladi. Battar bo'l, yaramas. Qo'limdan qutulib bo'psan. Chingizxon uni yanada qattiqroq siqib, bo'ynida ko'karib chiqqan tomirlardagi titroqlar to'xtagunicha siqib turaverdi. Nihoyat sal o'ziga kelib, qo'llarini oldi. Qo'mondon bo'sh qopdek yerga gursillab yiqildi. Chingizxon uni ayamay tepdi. Dahshatli manzaradan o'zini chetga olgan o'g'aday xon qon to'la ko'zlari bilan qarab turardi. Chingizxon iyagi bilan jasadga ishora qildi. "Olib chiqilaring", baqirdi u. "Qo'mondonlarni ham chaqir, chodirimga kelishsin. Hammasi bilan birma-bir gaplashaman." O'g'aday noyon jasadni ko'tarib tashqariga olib chiqmoqchi bo'ldi. "To'xta", dedi Chingizxon. "Oyog'idan sudrab olib chiq, ko'tarishga arzimaydi. Ayt o'ligini otini dumiga bog'lab, suyaklari chiqquncha cho'lda sudrashsin. Bizga qarshi bunday ish qilganlar qayiqbolga tushishini hamma ko'rib qo'ysin." O'g'aday noyon murdani tashqariga sudrab chiqib, uni birinchi duch kelgan askarga topshirdi. Aybini aytib, suyaklari chiqquncha sudrashni qattiq tayinladi. Keyin qo'mondonlarga Chingizxonni buyrug'ini yetkazdi. Ko'p o'tmay hamma sariq chodirda to'plandi. "Hozir men bir itdan tarqaganni o'ldirdim", so'z boshladi Chingizxon. "Oziq-ovqat ortilgan karvonimizni Jaloliddinga qo'sh qo'llab topshiribdi. Qo'rqoq itvachcha. Bu ham yetmagandek menga yolg'on gapirmoqchi bo'ldi." Qo'mondonlar birin-ketin gap boshlashdi. "Bu Jaloliddin degani qayerdan chiqdi o'zi? Otasiga o'xshamaydi deyishadi. Jasur yigitimish. Aqlli qo'mondon ham emish. Yurtini himoya qilish uchun Qur'on bilan qasam ichganmish. Qur'on nima u? Musulmonlarning muqaddas kitobi. O'sha kitob bilan qasam ichibdimi? Ha, ukalari ham uni qo'llab-quvvatlayotganmish." Bu gaplardan Chingizxonni jahli chiqib ketdi. Uni huzurida oddiy qo'mondonlarning bahs-munozara qilishi odobdan emas edi. Chingizxon qo'lidagi sharob to'la qadahni ko'tardi. Simirib, bir ikki qultum ichgach qadahni uloqtirib yubordi. Qadah yerga qarsillab tushib, shilparchin bo'ldi. Siniq parchalardan biri Subutoy Bahodirni ko'r ko'ziga tegishiga oz qoldi. Subutoy bu yerga Jo'joxonni topshirig'i bilan kelib, Xo'jand vayron qilingani haqida Chingizxonga xabar yetkazgan edi. U hech narsa demagan bo'lsa ham singan qadah parchasining o'ziga kelib tegishiga oz qolganidan hayron qoldi. Subutoy qo'rquv va hayrat bilan Chingizxonga qarab turardi. "Jim bo'llaring", baqirdi Chingizxon. Uning baland ovozi chodirni tutib ketdi. Hamma nafasini yutib unga yuzlandi. "Buyuring, Ulug' Xoqon, amringizga muntazirmiz. Xotinlarga o'xshab chakaklaring tinmaydi. Askar degan oz gapiradi, lekin soz gapiradi. Bir narsani qotirib qo'ygandek gapdan to'xtamaysanlar? Men bo'lmasam birortang bo'lmas eding, shuni bilmaysanlarmi?"
hamma boshiga birgalikda javob berdi. Bilamiz, Ulug' Xoqon, bizni biz qilgan siz bo'lasiz. Unda ikki quloqing bilan yaxshilab eshitib olaring. Xotinlaring gapirganda diqqat bilan eshitganday eshitlaring. Xorazm askarlarini o'lim faryodini o'z quloqim bilan eshitaman desang, aytganlarimni yaxshilab eshitasanlar. Quloqlarimiz sizda, Ulug' Xoqon. Jaloliddin haqida eshitdilaringmi? Ha, uni taniymiz. Ulug' Xoqon biz bilan to'qnashishga jur'at qila olmay qochib qolgan edi. Qo'shinini tog'lardan, suvsiz cho'llardan olib o'tayotib halok qilgan Xorazm sultoni Aloviddin Muhammadning o'g'lida. Chingizxon qisiq ko'zlarini butunlay yumib, qo'lini yuqori ko'tardi. Ha, o'sha. Endi u otasining butun Xorazm yurtini o'chini olish uchun jang maydoniga oshiqyapti. Maja qilib tashlaymiz uni. Nima? Kim aytdi shu gapni? Sen aytdingmi o'g'adayni o'yon? Ha, men aytdim, Ulug' Xoqon. O'g'aday Chingizxonga qarab birdan jim bo'lib qoldi. Savol kutilmaganda berilgani uchun javob berishga ikkilanmagan edi. Lekin aslida hamma gapni Chingizxonning o'ziga qo'yib berishi kerak edi. O'g'aday darhol o'ziga keldi. Eng to'g'ri yo'lni Ulug' Xoqonning o'zlari biladilar. Qo'mondonlar ham shosha-pisha uni gapini tasdiqlab qo'yishdi. Albatta, shak shubhasiz o'zlari biladilar. Chingizxon soqolini tutamladi. Senlar Jaloliddinni yaxshi bilmaysanlar. Qo'mondonlar bir-biriga qarab qo'yishdi. Jaloliddin Xorazmning qahramoni. Agar u bayroq ko'taradigan bo'lsa, odamlar guruh-guruh bo'lib unga ergashadi. Bu aniq. Otasini davrida tarqalib ketgan qo'shinni bir urinishda qaytadan to'play oladi. Balki allaqachon to'plashga ham ulgurgandir. Qo'shin to'plashga arzigulik odam qolganmikan Xorazmda, Ulug' Xoqon? Chingizxon ovoz kelgan tomonga, Alpaguga qaradi. Men ham shunaqa deb o'ylagan edim. Qo'shin to'plash uchun odam qolmagan bo'lsa kerak degan edim, lekin unda oziq-ovqat tortilgan karvonimizga kim hujum qildi? Bu savolga hech kim javob bera olmadi. Chingizxon so'zida davom etdi. Demak, xorazmliklar butunlay qirilib ketmapti. Agar Jaloliddin ularni to'play olsa, bizga qarshi jang qila oladigan kattagina qo'shin tuzishi mumkin. Demak, bu yerda o'tirib vaqt yo'qotmaslik kerak. Tezda unumdor tuproqlarga yetib borib, u yerning qonini so'rishimiz, yer bilan yakson qilishimiz kerak. Shunday qilsak, bizdan keyin yillar bo'yi buni gapirib yurishadi. Dostonlar to'qishadi, bizga esa shu kerak. Bir zamonlar Chingiz va uning pakana otli lashkari bu yerlarni vayron qilgan, ezib yer bilan bitta qilgan deb eslash kerak. Nomimiz butun dunyoga tanilishi kerak. Hali arablar yurtiga, saljuqiylar diyoriga boramiz. U yerlarni ham tiz cho'ktiramiz. Lekin Jaloliddin bizni avora qiladigan bo'lsa, qo'lidan hech narsa kelmaydi, Xoqon. Qayerdan bilasanlar? Mana o'g'limiz Jo'juxon Xo'jand qalasini olmoqchi bo'lib necha oy harakat qildi, lekin kutilmaganda dushman kuchlariga duch keldi. Qaladagi turkman askarlaridan 10 barobar ko'p askarimiz o'ldi. Temur Malik degan Xorazm qo'mondoni o'zidan bir necha barobar ko'p bo'lgan lashkarimizni yorib o'tib qutulib ketdimi? Agar Jaloliddin Temur Malikka o'xshagan 10 ta qo'mondon topsa bormi? Qipchoqlarni, turkmanlarni, qora xitoylarni to'plasa bormi? Bu ham mayli. Agar u saljuqiy sultonlardan yordam so'rasa. Chingizxon taxtini tutqichlarini xuddi parchalab tashlamoqchi bo'lgandek mahkam ushladi. Qora tatarlar uni falokat qo'g'irchoqlari chalinyaptimi? Yoki yo'limizga tikonlar tashlayaptimi? Xo'sh, bizga nima bo'lyapti o'zi? Chingizxonni hech qachon bunday sarosimali ahvolda ko'rmagan qo'mondonlar hayratda qolishdi. Uni tilidan tushunib bo'lmaydigan pichirlashlar quloqqa eshitilardi. Nahotki Chingizxon qo'rqayotgan bo'lsa. Atrofga sovuq jimlik cho'kdi. Sariq chodir go'yo tilsizlar bilan to'lgan edi. Shu payt tashqaridan kelgan oyoq tovushlari tog'dan yumalab tushayotgan toshdek aks sado chiqarib, o'rtadagi sukunatni buzib yubordi. Hamma chodirni eshigiga qaradi. Eshikda bir askarning boshi ko'rindi. Ulug' Xoqon, askarlar bir asir olib kelishdi. Chingizxon sakrab o'rnidan turib ketdi. Kim ekan? Turkman askari ekan. Olib kel. Uzun bo'yli, yelkalari keng, baquvvat yosh yigitni olib kirishdi. Uning soch-soqoli o'sib ketgan, qo'llari bog'liq edi. Ko'mirdek qop-qora ko'zlari yonib, vahshiy tus olgan. Kimsan? Savol berdi Chingizxon. Asir javob bermadi. Kimsan deb so'rayapman, javob bermaysanmi, ahmoq? O'g'aday noyon o'rnidan turib asirni yoniga bordi. Keyin Chingizxonga qaradi.
Tilimizni tushunmasa kerak. Ulug' xoqon ruxsat bersangiz tilmoshni chaqiraman. Xitoylik Tu En Sunni olib kelinglar. Ko'p tillarni biladi. Hali tug'ilmasidanoq o'rgangan ekan. Shunaqa mishmishlar yuradi u haqida. O'sha Xitoylik tilmoshni olib kelishdi. U past bo'yli nikohlari ayyorona odam edi. Kirishi bilan o'zini yerga otdi. Xizmatingizdaman ulug' xoqon. Shunday bo'lsin, shunday bo'lsin. Uzoq yashasang o'rningdan tur. Mana bu odam bilan gaplash. Xo'p bo'ladi ulug' xoqon. So'rachi kim ekan? Tilmoch asirga yuzlandi. Kimligingni so'rashyapti. Asir qaddini rostladi. Turkmanman. Unga aytib qo'y, yaqinda senlarni bu yerlardan quvib chiqaramiz. Tilmoch uning oxirgi gaplarini Chingizxonga ayta olmadi. Turkman ekan. U nimalardir dedi. Sen bo'lsa bir og'izgina gap aytding, yo xorazmchada shunchalik uzun gap bizni tilimizda qisqa bo'ladimi? Xitoy tilmoch qo'rqib Chingizxonga qaradi. Chingizxon uning nimadir yashirayotganini sezib qolgan edi. Menga qara, baqirdi Chingizxon. Nima degan bo'lsa shundayligicha tarjima qil, bo'lmasa kallang ketadi. Tilmoch qo'rqib ketdi, rangi oqarib duduqlanib qoldi. Haligi ulug' xoqon yaqinda mo'g'ullarni tavbasiga tayantiramiz deyapti. Chingizxon asirga tikilib qoldi. Uni ko'zlarida qo'rquvdan asar ham yo'q edi. Bu yigitning jasoratini ifodalashga til ojiz qoldi. To'g'risi Chingizxon bu holatdan xafa bo'ldi. So'rab ko'rchi, turkmanlarni qaysi urug'idan ekan, dedi u. Meni urug' qabila degan narsalar qiziqtirmaydi. Bularni hammasi keraksiz safsatalar. Biz bir dinga mansub insonlarmiz. Jaloliddin qurgan davlatga ayirmachilikka sabab bo'ladigan bunday narsalarga e'tibor bermaslikka qasam ichganmiz. Chingizxon o'ylanib qoldi. Haqiqatan ham irqchilik bir chetga otilib, bir din bayrog'i ostida birlashishga qasam ichgan bo'lsa, bularni mag'lub qilish oson bo'lmaydi. To'g'rirog'i ularni yengish oson bo'lmaydi emas, balki yengishni iloji bo'lmaydi. So'rachi bu yerlarda nima qilib yurgan ekan? Nega asir tushibdi? Mo'g'ullar dashtlarda shoqoldek izg'ib yurishibdi, deydi. Ko'zga ko'rinmaslik uchun daraxtni kavaklariga yashirinib olib, atrofni kuzatayotganmish. O'zi ham sezmay qolibdi. Kutilmaganda daraxtdan otilib tushib uni asir olishibdi. Qilichimni olishga ulgurganimda hammasini kallasini olardim, deyapti. Chingizxonning battar jahli chiqib ketdi. Bu yerlarda nima qilib yurganini so'ra dedim senga. Saljuqiy sultonini oldiga ketayotgan ekan. Nega? Asir kulib tilmochiga qaradi. Xoqoninga aytib qo'y, bekorga avora bo'lmasin. Mendan tashqari yana 20 ta elchi yo'lga chiqqan. Birimiz bo'lmasak, boshqamiz albatta manzilga yetib boramiz. Saljuqiylar sultonni allaqachon Jaloliddinni mo'g'ullarga qarshi birlashish haqidagi maktubini olgan bo'lsa kerak. Chingizxonning sariq yuzi battar sarg'ayib ketdi. Uzun ingichka barmog'i bilan eshikni ko'rsatdi. Ko'zimdan yo'qotinglar buni, zindonga tashla. O'sha yerda o'lib ketsin. Ikki askar turkman yigitni qo'lidan ushlab sudramoqchi bo'lgan edi, kuchi yetmadi. Yigit chuqur ildiz otgan chinordek mahkam turar, uni joyidan qimirlatishning imkoni yo'q edi. Endi navbat bizga keldi, gap boshladi turkman asir. Otaxon, sen unga aytib qo'y, endi islom askarlaridan qochib bo'pti. Chingizxon g'azab bilan tilmochga qaradi. Nima deyapti? Tilmoch yana duduqlanib qoldi. Haligi ulug' xoqon nima deyapti, gapirsang-chi ahmoq. Chingizxon tilmoshning gapini eshitib, yuzi burishib ketdi. Birdan baland ovozda baqirib yubordi. Hoziroq, hoziroq kallasini ol, shu eshikni oldida ingragan ovozini eshitayin. Yana ikki askar yordam uchun yugurib kelib, asirni turtib, surtib tashqariga olib chiqdi. Hamma hayratdan qotib qolgan edi. Qo'mondonlar ham turkman asirni o'lim faryodini eshitish uchun quloqlarini ding qilishdi, ammo churq etgan tovush chiqmadi. Yosh turkman yigit Chingizxonga qasd qilib ovoz chiqarmaslikka harakat qildi. Ozginadan keyin chodirning atlas pardasi ochilib, turkman yigitning kesilgan boshi ko'rindi. Uning tomirlaridan qon oqib turar, ammo ko'zlari hali tirikdek edi. Hatto o'lim ham uning ko'zlaridagi iymon nurini so'ndira olmagan edi. Chingizxon yuzini burishtirib ortiga chekindi. Olib chiq ko'zimdan, yo'qot. O'rtaga noqulay jimlik cho'kdi. Uzundan uzoq jimjitlik. Birozdan so'ng Chingizxon gap boshladi. Hamma gapni eshitdilaring. Jaloliddin tayyorgarlikni boshlab yuboribdi. Demak, kichikroq bo'lsa ham qo'shin to'plashga ulgurgan. Sekin asta qo'shinini ko'paytirib borishi aniq. Birlashish uchun faqatgina saljuqiylarga elchi yubormagandir. Bu ketishda xalifa Nosirga ham elchi yuboradi. Bizga itoat qilib turgan qala beklarini ham og'dirishga harakat qilib ko'radi hali.
Bu bola juda aqlli chiqib qoldi. Qo'lga tushib qolishi mumkinligini bilib, bir emas 20 ta elchi yuboribdi. Shunda maktub aniq yetib boradi. Haqiqatan ham juda makkor ekan. U qo'lini yuqori ko'tardi. Lekin makkorlikda menga yeta olmaydi. Shunaqangi xila o'ylab topayki, o'z odamlari bilan ovora bo'lib bizga vaqt topa olmay qolsin. Chingizxonni ha deganda kulmaydigan yuzida xunuk tabassum paydo bo'ldi. Chodir ichida tinmay aylanayotgan xon birdan Alpagu Noyonni qarshisida to'xtadi. Alpagu, dushmanga qarshi biror tadbiring bormi? Alpagu hurmat bilan tiz cho'kdi. Bizdan ko'ra xoqonni o'zlarida yaxshiroq tadbir bo'lishi aniq, dedi u gapni cho'zib o'tirmasdan. Qo'rg'on Bahodir nima deysan? U ham shunga o'xshash gap gapirdi. Xoqonni o'zlari bizdan ko'ra yaxshiroq biladilar. Chingizxonni yuzi burishdi. Uni so'zini ma'qullashdan boshqa ishga yaramaydigan bu quluvatchalarni ichida la'natladi. Hamma narsani menga yuklab qo'yish juda oson. Senlar ham sal bosh qotirib ko'rsalaring yaxshi bo'lardi, dedi u zarda bilan. Nima gapirsam faqat tasdiqlaysanlar, xolos. Atrofdagilar bezovta bo'lib g'imirlab qolishdi. Lablari qimirlaganday bo'ldi-yu, lekin birortasi lommim demadi. Chingizxon Fu'en Su'ga yuzlandi. O Xitoylik, sen nima deysan? Jaloliddinga qarshi o'ylab qo'ygan biror rejang bormi? Xoqonimizga ma'lumki, gap boshladi u ayyorlik bilan boshini egib. Bir narsani o'ylab turgandim-u, balki aynan ulug' xoqonimiz o'ylab turgan narsani o'ylayotgandirman. Musulmonlarni orasiga nifoq solish kerak. Ularni bir-biriga dushman qilib qo'yish kerak. Shunday qilsak, ular birlashib olmaydi. Qanday qilib? Eng yaxshi yo'l jaraq-jaraq oltin. Bundan yaxshi usul yo'q. Qipchoqlar orasiga josuslarimizni yuboraylik. Yangi davlat qurish niyatlari bo'lsa, ayg'oqchilarimiz orqali biz sizlarga yordam berishga tayyormiz deb aytamiz. Ular din yo'lida birlashgan bo'lsa, biz ularni urug' aymoqchilik yo'li bilan parchalashimiz mumkin. Har bir qipchoq xoniga qalaga qo'mondon bo'lasan deb va'da beramiz. Parchalab olsa, keyin birma-bir yo'q qilamiz. Chingizxon chiday olmay baqirib yubordi. Qoyil senga To'yin Su. Xitoylik yana bir bor Xoqon qarshisida yer o'tdi. Har doim xizmatingizdaman, ulug' Xoqon. Chingizxon soqolini tutamlab bir muddat o'ylanib qoldi. Bu Xitoylik kutganidan ham aqlli ekan, lekin bu aqlidan noto'g'ri foydalansa, barcha uchun falokat bo'lishi aniq. Chingizxon tezda bir qarorga keldi. U tilmoshni orqasidan qilich yalang'ochlab kutib turgan jallodga imo qildi. Jallod ham ko'z ochib yumguncha qilichini ko'tarib, tilmoshni bo'yniga urdi. To'en Su'ning boshi qo'mondonlarning oyog'i ostiga yumalab ketdi. Hamma bu dahshatli manzara qarshisida qotib qoldi. Qo'mondonlar yuragi qanidan chiqqudek qo'rqib ketib titrab, qaqshab qolishdi. Xitoylikning boshsiz tanasi yonboshiga yiqildi. Qizil rangga bo'yalgan bo'yin tomirlardan anchagacha qon sachrab turdi. Nihoyat boshsiz tana harakatini to'xtatdi. Ingichka ariq bo'lib oqayotgan qon Subutoyning etiklariga yetib keldi. Oyog'iga qon tegishini xohlamagan Subutoy joyini o'zgartirdi. So'ng yagona ko'zini katta ochib Chingizxonga yuzlandi. Aqlli odam edi. Lekin, dedi u sekingina. Chingizxon yana bir imo qilgan edi, jasadni olib chiqib ketishdi. U qo'mondonlarga tikilib qaradi. To'g'ri, To'en Su aqlli edi. Bizga ko'p foydasi tegdi. Lekin bunday aqlli makkor odam bir kuni kelib o'zimizga ham xiyonat qilmasligiga kim kafolat beradi? Uni o'limi biz uchun katta xizmat qiladi. Katta xizmat bo'ldi. Qo'mondonlar churq etmay turishardi. Nega indamaysanlar? Yoki noto'g'ri qildimmi? To'g'ri qildingiz, ulug' Xoqon. Chingizxon joyiga borib o'tirdi. O'ziga ittik sodiq maxsus o'rgatilgan qoplonini boshini silab qo'ydi. Qoplon ham bunday muomaladan xursand bo'lib irillab qo'ydi. To'en Su aytganidek qilamiz, har tarafga josus yuboramiz. Jaloliddinni har bir qadamidan xabardor bo'lib turamiz. Musulmonlar o'rtasiga nifoq urug'ini sochamiz. Islom birligini urug' aymoqchilik bilan parchalaymiz. Keyinroq navbati bilan hammasini tiz cho'ktiramiz. Bundan boshqa fikrlar bormi? Qo'mondonlar yo'q degandek boshlarini qimirlatishdi. Ular boshqa fikrni aytish u yoqda tursin, o'ylab ko'rishni ko'rishga ham qo'rqishardi. Sukunat uzoq davom etdi. Tiq etgan ovoz chiqmadi. Hatto chodir ichida uchib yurgan yashil qanotli pashshalarning ovozi ham eshitila boshladi. Chingizxon savoli bilan sukutni buzdi. Bizga kim ergashishi mumkin? Avval o'shalardan boshlash kerak.
Shu payt g'iring demay tirnog'ini kavlab o'tirgan bir ko'zli Subutay Bahodir kutilmaganda aksa urib yubordi. Chingizxon unga qaradi. Nimadir demoqchimizmi? Gapirishni yomon ko'radigan Subutay qo'li bilan tushunarsiz harakatlar qildi. Chingizxon jahl bilan baqirdi. Nima demoqchisan? U tomog'ini qirgandek ovoz chiqarib, ikki degina so'z aytdi. Arzirum, Axlot. Arzirum Turkiyada joylashgan viloyat. Axlot Turkiyada joylashgan viloyat. U shunday deb jim bo'lib qoldi. Ma'nosiz ko'zlari bilan Chingizxonga tikilib turaverdi. Nima deganing bu? Odamga o'xshab gapirsang-chi? Gapirish uchun Alpagu Noyon izn so'radi. Ulug' Xoqon bilasiz-ku, Subutay gapirishni yomon ko'radi. Men uni nima demoqchiligini tushundim. Arzani Rum hukmdori Jahonshoh bilan Ayubiylar davlatidagi Axlot viloyatini hokimi Hojib Alilarni aldash osonroq demoqchi. Subutay bosh irg'ab bu gapni tasdiqlab qo'ydi. Jahonshoh haqida bir nima deya olmayman dedi Alpagu. Lekin Axlot hokimi Hojib Ali rostdan shunday odam. Uni aldash juda oson. U qo'rqqani uchun nomiga musulmon bo'lgan. Lekin o'zi musulmonlarni yomon ko'radi. Uni og'dirib olsak bo'ladi. Chingizxonning sariq yuzida xursandchilik alomatlari paydo bo'lib, g'alati kulib qo'ydi. Jahonshohga kim yaqinroq, uni yaxshiroq taniydigan odam bormi? Qo'mondonlardan ba'zilari javob berishdi. U haqida eshitganimiz faqat unga yaqinroq odam bormi deb so'rayapman. Yo'q. Chingizxon qo'llarini bir-biriga urdi. Unda hamma ishga kirishsin. Askarlar bilan ham gaplashib ko'ringlar. Balki uni taniydiganlar bordir. Kerak bo'lsa atrofdagi qishloqlarga ham odam yuboringlar. Nima qilib bo'lsa ham menga Jahonshoh haqida ma'lumot topib kelinglar. Chingizxon o'rnidan turdi. Hammaga ruxsat, lekin hammang og'zingga hushyor bo'l. Og'zidan gullab qo'ya deganlar bo'lsa, bir umr gapira olmaydigan qilib qo'yaman. Chodir ichida yana bir marta qo'rqinchli o'lim sharpasi kezgandek bo'ldi. Qo'mondonlar o'rnlaridan turishdi. So'ng birma-bir tiz cho'kib Xoqonga ta'zim qilib chodirdan chiqib ketishdi. Tashqariga chiqqach hamma yengil nafas oldi. Odatda Chingizxonni chodirga kirayotganlar o'zini o'lim bilan yuzma-yuz bo'ladigandek his qiladi. Sariq chodirni eshigi ular uchun qabr eshigiga o'xshar edi. Bu qo'rquv ularni bir-biriga yanada jipslashtirar, hatto qilishdan saqlardi. Qo'mondonlardan keyin biroz vaqt o'tib, Chingizxonning o'zi ham chodirdan chiqdi. U chodirga eng yaqin qurilgan chodirga xotini Burtani oldiga qarab yurdi. Chodir eshigi yonida turgan soqchi Xoqonga ta'zim qilib, chetroqqa o'tib turdi. Chingizxon chodirga kirdi. Burta uni birinchi xotini edi. Burta ancha qarib qolgan. Bir paytlar tundek qora bo'lgan sochlaridan asar ham qolmagan. Ammo u ko'pni ko'rib ancha tajribali bo'lib qolgan. Atrofida bo'layotgan hodisalardan yaxshigina xabardor edi. Burta qo'rqinchli to'fon yaqinlashayotganini sezib turar, erini shunga o'xshash ko'ngilsiz holatlardan saqlashga harakat qilardi. Chingizxon buni bilgani uchun yana bir nechta yosh xotinlari bo'lsa ham, bu xotinning o'rni boshqacha edi. Yuragi siqilib qolsa, boradigan yagona joyi shu qari xotinning chodiri edi. Chingizxon chodirga kirganda Burta ayiq terisidan qilingan postin ustida chordana qurib o'tirgan edi. Chingizxonni ko'rishi bilan o'rnidan turib, tiz cho'kib salom berdi. Xush kelibsiz, Buyuk Xoqon, sizni bu yerga olib kelgan narsa xosiyatsiz shamolmi yoki tongdagi kabi yoqimli shabodami? Chingizxon keksa xotinini bunday nozik falsafiy so'zlarini juda yaxshi ko'rardi, kulib qo'ydi. Shomon rohiblardek dono, Xitoy olimlaridek basiratli, aqlli bo'rtamni ko'rish uchun qandaydir shamol bo'lishini kutib o'tiramanmi? Ahvoling yaxshimi, ey dunyo ayollarining eng buyuk? Iltifotlaringiz qalbimni o'qdek teshmaganda, qalbim albatta orom olgan bo'lardi, Buyuk Xoqon. Shundaymi? Qachondan beri iltifotlarim ayollarning qalbiga o'qdek azor beradigan bo'lib qoldi? Men o'lmay turib yana bir qancha xotin olganingizdan beri. Nega bunday narsalarni kallangdan chiqarib tashlamaysan, Burta? Sen uchun avvalgidek qadrim qolmadimi? Siz men uchun avvalgidan ham yaxshiroqsiz, lekin men bunga sabr qila olmayapman. Qisqa muddatda juda qudratli bo'lib ketdingiz, lekin dunyo ko'zingizga tor ko'rina boshladi. Buning nimasi yomon? Osmonni ko'k tangri ixtiyoriga topshirdik. Endi yer bizniki bo'lsa yomonmi? Burta qo'rqib ketdi. Qo'llari bilan yuzini to'sib o'zini himoya qilgandek ortga chekindi. Aytganlaringizni shamol o'chirsin. Ko'k tangrini mazah qilish katta gunoh. Yana chaqmoq urmasin bu gaplaringiz uchun.
Unday bo'lsa gapimni qaytarib oldim birta. Ammo bu dunyoda qudratli bo'lishimni nima uchun yoqtirmayapsan? Sizni o'ylaganim uchun. O'zingizni ko'k tangridek tutishingiz halokatning ilk alomati. Shunday davom etadigan bo'lsangiz, keyin osmonni ham zabt qilishni xohlab qolasiz. Chingizxonning ko'zlari suzildi. Nima bo'pti? Balki bu ham qo'limdan kelar. Shu osmonga bir chiqsam bormi? Ana u donishmandlar o'limning sirini tezroq topishsa edi. O'limni siri deysizmi? Ha, bo'rta, o'limni davosi, ya'ni abadiylik siri. O'lim bor ekan, buyuk bo'lishning dunyoga hukmronlik qilishning nima keragi bor? Bir kuni kelib hamma qatori bir hovuç tuproqqa yoki bir hovuç kulga aylanish men uchun dahshat. Bu men uchun qo'rqinchli tushga o'xshaydi. Biz o'lganlarni olovda yoqamiz. Musulmonlar bo'lsa ko'mishadi. Biz o'zimizni o'zimiz yo'q qilamiz. Musulmonlar bo'lsa tuproqqa yem bo'lishadi. O'lim men uchun juda qo'rqinchli narsa. Bir kuni kelib yo'q bo'lib ketish men uchun qanchalik dahshat ekanini bilasanmi? Bo'rta, dunyoni yarmini egallab olgan bir xoqon uchun bu qanchalik alamli ekanini his qilasanmi? Bo'rta, qo'rqaman. Bo'rta, men o'limdan juda ham qo'rqaman. Boshqa narsalardan emas, faqatgina o'limdan qo'rqaman. Sendan iltimos, bu qo'rquvni yengishim uchun menga yo'l ko'rsat. Sen shamon kohinlarga o'xshagan dono ayolsan. O'lmasliging uchun bir chora topaymi? Ha, Bo'rta, iltimos, bu o'limga bir chora top. Bu qo'rquv meni aqldan ozdiryapti. O'tgan har lahza yo'qlikka qarab ketayotganimni his qilyapman. Bu holatni to'xtatib qolish uchun esa menda kuch yo'q. Bir og'iz so'zim bilan taxtlarni ag'daradigan, sultonlarni kallasini oladigan, dunyoni yarmini titratgan xoqonman. Lekin o'limni to'xtatib qolish meni qo'limda emas ekan. Bu haqiqat menga juda og'irlik qilyapti. Burta uning yuziga tashvish bilan qaradi. Chingizxonning ko'zlari xuddi so'nib borayotgandek ko'rindi. O'lim qo'rquvi insonning yuzida bunchalik iz qoldirishini ilgari hech ko'rmagan edi. Burta unga dalda bermoqchi bo'ldi. Nega qo'rqasiz? Minglab odamlarni o'limini ko'rgansiz-ku. Chingizxonning yuzi battar o'zgarib ketdi. Shuning uchun ham qo'rqayapman-da, Bo'rta. Qanchadan qancha odamlarni o'ldirdim. Ko'pini tiriklayin qoplonimga yedirdim. Ularning dod faryodini ko'rib rohatlandim. U ikki qo'lini birdaniga havoga ko'tardi. Shaytonga yo'liq qurlar, baqirdi u. Oxirgi paytlarda odamlarni o'lishini ko'rib zavq olmaydigan bo'lib qoldim. Bugun ana u tilmochni o'ldirish uchun jallodga imo qildim, lekin avvalgidek hayajonlanmadim. Oziq-ovqat ortilgan karvonlarimizni xorazmlik askarlarga oldirib qo'ygan qo'mondonni bo'g'ib o'ldirdim. Uning qon oqayotgan tomirlarini ushlab turgan bo'lsam ham qalbim avvalgidek urmadi. Ichimda lazzat his qila olmadim. Aksincha istirob chekdim. Xuddi ichimda nimadir uzilib ketganday bo'lib dahshatga tushdim. Burta miq etmay Chingizxonga qarab turardi. Bu gal erib cho'kib qolgandek, qarib qolgandek ko'rindi. O'lim qo'rquvi Chingizxonni bir zumda qaratib qo'ygan edi. Burta hayratdan qotib qoldi. Tu en suni nima uchun o'ldirdingiz? U sizga ko'p xizmat qilgandi-ku. Eng qiyin kunlaringizda ham yoningizdan ajralmagan edi. Chingizxon boshini qimirlatib uning gapini tasdiqladi. To'g'ri, o'zi sen doim ko'k tangri yoki go'kcha otani so'zlari kabi to'g'ri narsalarni gapirasan. Mayli, nima bo'lganda ham men uni o'ldirdim, chunki u haddan tashqari aqlli edi. Juda ko'p narsa bilardi. Xila yo'li bilan davlatlarni ag'darish haqida anchagina fikrlari bor edi. Lekin qachonlardir shu yo'l bilan meni ham yo'q qilishi mumkin deb o'yladim. U Burtani qo'lidan ushladi. Senga bir narsa aytaymi, Burta? Shu kunlarda hamma narsadan qo'rqadigan bo'lib qolganman. Pasha uchsa xuddi o'q uchib kelyapti deb o'ylab o'rnimdan sakrab turib ketaman. Qulog'imga biror shovqin chalinsa, Jaloliddin hujum qildimi deb yuragim qanidan chiqib ketganday bo'ladi. Nima uchun bunday bo'lyapti, Burta? Meni eng yaxshi biladigan odam sensan. Sen meni o'zimdan ham yaxshi bilasan. Bu qo'rquv nima, Burta? Bu qo'rquv qayerdan kelyapti menga? Burta hammasini anglab yetgan edi. Chingizxonning asl qo'rquv sababi Sulton Jaloliddin ekan. Chingiz uni o'zining ajali deb hisoblayapti. Nima uchundir bunga o'zini ishontirib qo'yibdi. U juda uzoqda bo'lsa, ulug' xoqon, qalbingiz xotirjam bo'lsin, uning sizga yaqinlashishi mumkin emas. Qo'l ostingizda katta qo'shin bor. Buni ustiga siz uchun jonini berishga tayyor minglab askarlaringiz bor. Jaloliddin hech qachon bu yerlarga kela olmaydi. Qadam bosa olmaydi. Chingizxon umid bilan xotiniga qaradi.
Aytganlaring to'g'rimi burda? Menga ishonyapsizmi? Sizga biror marta yolg'on gapirganmidim? Qolgan xotinlarim nima uchun senga o'xshamaydi? Burta birdan hushyor tortdi. U kutgan payt yetib kelgan edi. Burta anchadan beri shu holatni kutar, ichidagi dardini Chingizxonga to'kib solmoqchi bo'lib yurgan edi. Shunday deysiz-ku, lekin ulardan ayrilmaysiz. Mayli, ayrilmang, men uchun zarari yo'q. Salomat bo'lsangiz, yonimda bo'lsangiz ham, tirik bo'lsangiz menga shuni o'zi yetadi. Ular zulukdek qoningizni so'rashadi. Sizni o'yinchoq qilib, qo'llarida o'ynatmoqchi bo'lishadi. Men esa sizga o'z quvvatimni berishni istayman. Esingizdami, sizga turmushga chiqqanimda hali katta kuchga ega bo'lmagan qaroqchilar to'dasida edingiz. Shunday bo'lsa ham yaxshi yomon kunlarda birga bo'ldik. Bir-birimizga suyanib shu kunlarga yetib keldik. Keyin esa meni o'zingizdan uzoqlashtirib yubordingiz. Yosh qizlarni xotin qilib oldingiz. Menga esa qaramay qo'ydingiz. Og'ir kunlaringizda yoningizda turgan Bortani unutib yubordingiz. Faqat boshingizga og'ir ish tushgandagina kelasiz. Kunlarimni kunlarga ulab, uyqusiz tunlarimda har doim sizni kutib yashadim. Ba'zan oylab kutdim, ba'zan esa yillab. Burta so'zlarini tugatar tugatmas yig'lab yubordi. Chingizxon lommim demay uning o'ziga kelib olishini kutdi. Yig'idan to'xtashi bilan uning qo'llaridan tutib sochini siladi. Yig'lama Burta. Bundan keyin tez-tez kelib turaman. Menga quvvat berishing rost. Bu yerga o'lik ruh bilan kelib tirilgandek bo'lib qaytib ketaman. Qolgan xotinlarim faqatgina ko'ngil xushlik uchun. Hech qaysisi senga o'xshamaydi. O'zing yaxshi bilasan. Ularning bari yosh qizchalar. Ularga qarasam yoshligimni ko'rgandek bo'laman. O'limni unutaman. Xuddi qaytadan kuchga to'lgandek bo'laman. Lekin sening aytganlaring ham bor gap. Hammasi haqiqat. Aslida quvvatimni so'rayotganlar ana o'shalar. U o'rnidan turdi. Ular menga abadiy o'lmaslik ne'mati berilgan deb o'ylashadi, lekin men o'limga yaqinlashayotganimni his qilib turibman. Sengina bu qo'rquvni qalbimdan o'chira olding. Shunday ekan, ularni menga nima keragi bor? Borib ularni askarlarimga topshiraman. O'ziga yoqqanini tanlab taqsimlab olishsin, rohatlanishsin. Keyin esa sharobi olingan uzumdek daryoga uloqtiraman. Burta dahshatga tushib o'rnidan sakrab turdi. Yo'q, unday qilmang, Ulug' Xoqon. Bunday qilish sizdek Ulug' Xoqonga yarashmaydi. Askarlaringiz orasida hurmatingiz yo'qoladi. Aslo bunday qilmang. Endigina chodirdan chiqmoqchi bo'lib turgan Chingizxon birdaniga ortiga qaradi. Uning biroz avvalgi holatidan asar ham qolmagan, yana o'zining haqiqiy holatiga qaytgan edi. Qisiq ko'zlarini suzib Burtaga qaradi. Kim mening amrimga qarshi chiqa oladi? Burta yalinib yolvordi. Bunda ishga qo'l urmang, Ulug' Xoqon. Sizning yaxshiligingizni o'ylab gapiryapman. Meni o'ylayapsan? O'zingcha menga aql o'rgatmoqchi bo'lyapsanmi? Hamma meni har narsaga aqli yetadi deb o'ylaydi. Sen esa o'zingni mendan aqlliroqman deb o'ylaysanmi? Burta xuddi Chingizxonni eshitmayotgandek edi. Qilmoqchi bo'lgan ishingiz oddiy askarga ham yarashmaydi. Chingizxon ikki qadam tashlab xotinini yoniga bordi. Qo'llaridan mahkam ushlab og'ritib siqdi. Shu kungacha menga qilgan g'amxo'rliging uchun katta rahmat. Uning ovozi sovuq, qo'rqinchli edi. Lekin ishlarimga burun suqishing menga yoqmayapti. Nozik tomonlarimni yaxshi bilasan, shundan foydalanib qolmoqchisan. Chingizxon unga yanada yaqinlashdi. Tan ol, Burta, qarib qolding. Burushgan yuzingga qaragim ham kelmay qoldi. Shu paytgacha ba'zi sabablar bilan yoningga kelib turdim, lekin endi hammasi tugadi. Senga qaragan sari o'zim ham qarib borayotganimni his qilyapman. Sen yosh xotinlarimni himoya qilmoqchi bo'lyapsanmi? Unda ularni o'rniga askarlarimga seni beraman. Burta dodlab yubordi. Shunchalik ham vahshiy bo'lasizmi? Chingizxon shart o'girilib, mo'ynali chakmonini sudragan holda chodirdan chiqib ketdi. Eshik yonida uni kutib turgan baland bo'yli qorni chiqqan askarning quloqiga nimadir deb shivirladi. Quloqlariga ishonmay angrayib qolgan askarga bir musht tushirib ilondek vishilladi. Ichkariga kir deyapman ahmoq. Qara Burta seniki. Ulug' Xoqon, o'lging kelyaptimi? Askar bir qadam tashlab joyida to'xtadi. Sekin Chingizxonga qarab qo'ydi. Uni gaplari jiddiymi, yo'qmi bilolmay hayron edi. Qanday qilib Ulug' Xoqon bunday ishga qo'l urishi mumkin? Ulug' Xoqon, dedi u yig'laganday bo'lib. Chingizxon askarni qo'lidagi nayzani olib, uchini uni ko'ksiga tiradi. Ahmoq, nima degan bo'lsam shuni qil. Ichkariga kir, men shu yerda kutib turaman. Askar qaltiragan qo'llari bilan chodirni eshigini ochdi.
İçkariga kirdi-yu turgan joyida qotib qoldi. Keksa burta yerda tipirchilab yotardi. Uni yuzlari ko'karib ketgan, ko'zlari kosadek otilib chiqqan, lablari yomg'ir yog'magan tuproqdagi yorilib ketgan edi. Burtaning og'zidan ko'kimtir ko'piklar chiqdi-yu, birozdan so'ng qimirlamay qoldi. U o'lgan edi. Askar qoqqan qoziqdek eshikda turar, oldinga yurishni ham, orqaga qaytishni ham bilmasdi. Chingizxon buyrug'ini bajarmayotgan askarga yeb qo'ygudek bo'lib qaradi. Oddiy bir askar Ulug' Xoqonning amrini bajarmasa-ya. Chingizxon nayzani askarni orqasiga tirab, qattiq itarib yubordi. Ahmoqlikning jazosi shunday. Tun sukunatini qo'rqinchli qichqiriq buzib yubordi. Bu qichqiriqqa otlarning kishnashi, itlarning xurishi qo'shildi. Askar yiqilayotgandek bo'ldi, ammo oyoqda bazur turib Chingizxonga o'girildi. Uning dahshat bilan ochilib qolgan nikohi Chingizxonga qadalgan edi. Sodiq askar titroq bo'g'iq ovoz bilan pichirladi. Burta o'libdi. Bu askarni oxirgi so'zlari bo'ldi. U yana biroz alaxsiragandek bo'lib turdi-yu, so'ng yerga yiqildi. Chingizxon yerda yotgan askarning ustidan xatlab o'tib chodirga kirdi. Burtani ko'karib ketgan yuzini ko'rib, "Zahar!" deya pichirladi. Burtaga bu zaharni o'zi bergan edi. Dushman qo'liga asir tushib qolsang, shu zaharni ichib nomusingni saqlab qolasan deb bergan zahari. Shu yutmay turganda o'zi g'ijindi u. Dushmanga asir tushganda ichish kerak edi. Bu ahmoq bo'lsa, o'z xotiniga o'zi dushman bo'lib qoldimi? Chingizxonning kayfiyati battar buzilib chodiriga qaytdi. Yerga o'tirib, ikki qo'li bilan boshini ushladi. La'nat bo'lsin senga, la'nat, dedi u o'ziga o'zi. Burta dushmanni qo'liga tushsa ham unga bunday munosabatda bo'lishmasdi. Nachora, nima ham qila olardim? Ichimda vahshiy va hayvon borga o'xshaydi. U meni qon to'k deb gijgijlayapti. Brown o'ldirsam, uning qolgan hayoti meniki bo'lib qoladimi? Bir vaqtlar qaysidir bir shamol shunday degan edi. Agar uning gapi rost bo'lsa, kamida 1000 yil yashashim kerak. Chingizxon o'rnidan turib, qo'llarini oldinga uzatdi. Bor kuchi bilan mushtlarini siqdi. Hayot, hayot. Seni tutib oldim, qo'yib yubormayman. Uning boshi aylanib, ko'zlari xiralashdi. Yiqilib tushmaslik uchun chodirni tirgaklarini quchoqlab oldi. Burta o'ldi. Men bergan zaharni ichi bo'ldi Burta. Men uni dushman qo'liga tushib qolsang ichasan deb bergan edim-ku. Nega bunday qilding? Osmonni jahli chiqib bor suvni yerga bo'shatayotgandek yomg'ir yog'ardi. Yo'llar o'tib bo'lmas botqoqlikka aylana bo'ldi. Bunday havoda ot minish ahmoqlikni o'zginasi. Lekin shu botqoq yo'lda bir otliq turar, loyga botib qolgan otini botqoqdan chiqarishga harakat qilardi. Ha jonivor, ha, baqirardi u. U otini loydan chiqara olmay ancha ovora bo'ldi. Nihoyat iloji yo'qligini ko'rib alam ustida otini bir tepdi. Keyin otni egaridagi xaltasini olib yelkasiga tashladi. Loyga botib qiynalib yura boshladi. Uzoq yo'l yurib, Axlot shahrini qala devoridagi ko'ringandagina devorlari ko'ringandagina to'xtadi. Qanzirab chuqur-chuqur nafas oldi. Yuragi ko'ksidan chiqib ketadigandek duk-duk urar, tomog'idan xirillagan ovozlar kelardi. Nihoyat, mana o'sha Axlot shahri, dedi u past ovoz bilan. Ulug' Xoqonga bergan va'damni bajardim. U ko'zlariga oqib tushayotgan sho'rtak terlarni artmoqchi bo'ldi. Xoqon haqida o'yladi-yu, tomirlarida top-toza qon oqa boshlagandek bo'ldi. U oyoqlarini silkitib yugurib ketdi. Qala darvozasiga yetib borganida oyoqda zo'rg'a turardi. U o'zini bir amallab tutib turar, qilichini hassa qilib unga tayanib qolgan edi. Yo'lovchi unga peshvoz chiqqan askarlarga baqirdi. Shahar hokimi bilan uchrashmoqchiman. Meni o'z otni huzuriga olib boringlar. So'ng oxirgi nafaslarini olayotgandek qo'shib qo'ydi. Chingizxonning elchisiman. Uning oxirgi aytgan gapi qisqa bo'lsa ham yetarli bo'ldi. Darvoza qorovullari qo'mondoni uni o'z otiga mindirib, loy ko'chalar orqali to'g'ri Axlot shahrining hokimi Hojib Alini huzuriga olib bordi. Elchi aql bovar qilmas darajada qisqa vaqt ichida o'ziga kelib ulgurgan edi. Sizga salomlar bo'lsin, qudratli hokim. So'z boshladi u. Men osmondagi bulutlar ham soya sola olmaydigan qudratli buyuk sarkarda, Mo'g'ul yurtining yagona hukmdori, Chingizxonning elchisi bo'laman. Hojib Ali qo'lini ko'ksiga qo'ydi.
Ulug' xoqon kim bo'lmasinlar, u kishiga hurmatimiz cheksiz. Ulug' xoqon, siz haqingizda qayg'uga tushib qolganlar. Hokim elchinin nima demoqchi bo'lganini tushuna olmadi. Men haqimda qayg'uga tushadilar, nega? Xoqon sizni Jaloliddinga bo'yin egishingizdan xavotirdalar. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, qalangizga hujum qilib, uni yer bilan bitta qilishga majbur bo'ladilar. Aslida xoqon sizni hurmat qiladilar. Yanada kattaroq qalalarga hokim bo'lishingizni, yanada kattaroq hududlarga hukmdor bo'lishingizni xohlaydilar. Hoji palaning ko'zlari o'ynab, hayajonlanib ketdi. Rostdan ham shunday fikrdamilar? Elchi Hoji Paliga yaqinroq keldi. Lablarida ayyorona tabassum bilan gapirishda davom etdi. Siz ayubiylardansiz. Turkmanlar bilan hech qanday yaqinligingiz yo'q. Irqingiz ham, millatingiz ham boshqa-boshqa. Saltanat va hukmdorlik ularning qo'lida. Sizlar esa Xorazm sultoni Jaloliddinga bo'ysunasiz. Xo'sh, nima uchun biz bunga majburmiz? Nega endi majbur bo'lar ekansiz? Tog' tepasida joylashgan mustahkam qalani hokimi bo'lsangiz. Tepalikdan o'z ko'zlarimiz bilan qarab ko'rdim. Qala ancha xavfsiz joyda joylashgan. Bu qalani olishga Jaloliddinni kuchi yetmaydi. Buni ustiga biror korxol bo'lsa, Chingizxon sizga yordam qo'lini uzatishga tayyor. Hojib Ali qo'llarini qovushtirdi. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Meni yaxshilab tinglang, janob hokim. Sadoqatingizni kimga keragi bor? Ko'rasanlar, Jaloliddin yetarli qo'shin to'plashi bilan hujum qiladi. U o'z millatidan bo'lmaganlarga ishonmaydi. Hatto qipchoqlarga ham ishonmaydi. Hojib Ali o'ylanib qoldi. Nahotki tushlari o'ngidan kelayotgan bo'lsa. U qandaydir qalani emas, katta-katta davlatlarni boshqarishni orzu qilardi. Xayolidagi istaklariga erishish uchun o'zicha qisqagina bo'lsa ham qo'shin to'plagan edi. Mo'ynali choponini etaklarini xilpiratib tez-tez xalq orasida ko'rinish berar, o'zicha sultonlik qilayotgandek bo'lardi. Jaloliddin qaytganini, otasining taxtiga o'tirganini, mo'g'ullarga hujum qilib bir necha marta g'olib kelganini eshitib qo'rqib qolgan. Shuning uchun hammani ko'z o'ngida bo'lishdan qaytib yana o'z qobig'iga berkinib olgan edi. Endi bo'lsa qarshisida yangi imkoniyatlar eshigi ochilyapti. Bu vaziyatdan foydalanib qolish kerak. Agar qo'yib bersa, ko'p o'tmay Jaloliddin kuchayib ketadi. U holda o'zining saltanat haqidagi xayollari puchga chiqadi. "Mendan nima xohlaysizlar?" so'radi u elchidan. "Juda oson, oddiy narsa so'raymiz. Hozircha ular bilan birgadek ko'rinyapsiz. Shundan foydalanib ularga qo'shilib oling. Jaloliddinga hurmat ko'rsatib, sadoqatingiz bilan uni o'zingizga ishontiring. Uning ishonchiga kirib oling. Keyin esa qipchoqlardagi millatchilik, qabilachilik, ayirmachilik xislatlardan foydalanishga harakat qiling. Shundan foydalanib ularni orasiga nifoq urug'larini eking. Bu ishlarni qilishga hali erta emasmi?" "Yo'q, erta emas. Aslida kech qoldik. Jaloliddin kun sayin qudratga to'lib boryapti. Endi vaqt yo'qotmasligimiz kerak. Bu yerlarga yetib kelmasidan uni yo'q qilish kerak." Hoji Palani yuzida yana ayyorona tabassum paydo bo'ldi. "Adashyapsan, og'ayni. Xila nayrang qarshisida dosh beradigan kuch topish qiyin." Elchi ham kulib qo'ydi. "Sizni juda aqlli odam deyishgan edi. Ular aytganidan ham aqlliroq ekansiz. Qoyilman. Qachon ishga kirishmoqchisiz?" Hoji Bala o'ylanib qoldi. "Birinchi bo'lib Valida Sultan Turkan xotin bilan uchrashishim kerak. U sultonni buvisi, vafot etgan Xorazmshoh Aloviddin Muhammadning onasi. Bu haqda eshitgandirsan?" "Ha, eshitganman. Qipchoqlar uni yaxshi ko'rishadi. Ya'ni unga itoat qilishadi. Agar undan bir maktub olib, qipchoqlarga olib boradigan bo'lsam, hech ikkilanmasdan menga ishonishadi." Elchi o'rnidan turdi. "Menga berilgan vazifani bajardim. Ulug' xoqonga yetkazishim kerak bo'lgan gapingiz bormi? Unga sodiqligimni aytib qo'ysangiz bo'ldi." "Albatta, xoqon bundan juda xursand bo'ladilar." Elchi qo'lini qo'yniga tikib bir xaltacha oltin chiqardi. Xaltachani Hojib Aliga uzatib shunday dedi. "Qiladigan xarajatlaringiz Ulug' xoqon tomonidan qoplanadi." Hokimni ko'zlari chaqnab ketdi. Xaltachani ushlab emas, naqd quchoqlab olgandek bo'ldi. "Ulug' xoqon salomat bo'lsinlar. Ulug' xoqon bor bo'lsinlar." U bir necha bor rahmat aytib, oltin to'la xaltachani tezda qo'yniga tiqdi. "Bu ishni albatta uddalayman. Menga ishonishingiz mumkin." Elchi qo'lini ko'tarib javob berdi. "Ulug' xoqonga xiyonat qilgan biror kimsa shu kungacha tirik qolmagan. Buni esingizdan chiqarmang." So'ng Hojib Aliga o'tkir nikohlarini qadadi. "Biz sizga ishondik." Elchi eshik tomonga o'girildi. U nihoyatda charchagan bo'lsa-da tezda yo'lga chiqishi
bu xushxabarni xoqonga tezroq yetkazishi kerak edi. Xursandchilikdan elchining ham hokimning ham og'zi quloqida edi. Tashqarida yomg'ir tinib, bulutlar asta-sekin tarqala boshladi. Uch otliq jurjonga shamoldek yilib kirib keldi. Odamlar qochib qolinglar, mo'g'ullar kelyapti. Bir pasda tumonat odam to'plandi. Odamlar otliqlarni qurshab olishdi. Suvoriylar harakat qila olmay o'rtada qolib ketishdi. Olomon ichidan har xil ovozlar eshitila boshladi. Rostdan kelishyaptimi? Bizni yurtlarga ham yetib kelishdimi? O'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Ha, ko'rdik, o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Bir guruh mo'g'ullarni ko'rdik, pakana otlariga yopishib olgan, quloqni kar qiladigan darajada baqirib, chaqirib kelishyapti. Qala atrofini kuzatish uchun kelgan bo'lsa kerak. Chingizxon Jurjonga ham ko'z olaytirgan bo'lsa, demak, bu qala ham qo'ldan ketibdi-da. Xalq orasida tezlik bilan yoyilgan xabarlar Turkon xotinning quloqiga ham yetib bordi. Turkon xotin maslahatchisini chaqirdi. Quloqimga chalingan xabarlar to'g'rimi? Kirgan odam boshini quyi soldi. To'g'riga o'xshaydi. Valida Sultonni jahli chiqib ketdi. Mushtlarini tizzasiga urib baqirdi. To'g'riga o'xshaydi deganing nimasi? Nima qilib maslahatchim bo'lib yuribsan? Borib rostmi yolg'onmi bilib kel, bo'l tez. Maslahatchi yugurib tashqariga chiqib ketdi. Yoniga bir nechta askar olib ko'chama-ko'cha keza boshladi. Duch kelgan odamdan shum xabar haqida so'rashdi. Chingizxon askarlari yurganmish, ko'rganlar bormi? Javoblar deyarli bir xil bo'ldi. Ha, bor ekan, shu atrofda yurganini ko'rishganmish. U qaytib kelib ko'rgan eshitganlarini Valida Sultonga aytdi. Turkon xotin necha yillar davomida bu shaharda farovonlik ichida yashagan bo'lsa-da, uni qo'riqlash haqida o'ylab ham ko'rmagan edi. Zudlik bilan karvon tayyorlashni buyurdi. O'g'li Olovuddin Muhammad 100 minglab askari bo'la turib, Chingizxonning qarshisiga chiqishdan qo'rqib qochib qolgan. Ayol boshi bilan qanday qilib dushman bilan jang qilishi mumkin? Karvon tayyor bo'lgani haqidagi xabar ertasi kuni asr vaqtida keldi. Turkon xotin darhol yo'lga chiqmoqchi bo'ldi. Xazinasini alohida tuyalarga yukladi. Atrofiga sodiq odamlarni to'pladi, lekin kuppa kunduzi yo'lga chiqadigan bo'lsa, xalq noto'g'ri tushunishi, hatto ketishiga to'sqinlik qilishi ham mumkinligini o'ylab, kechasi yo'lga chiqishga qaror qildi. Shuning uchun kech kirishini sabrsizlik bilan kutib o'tirdi. Tun nihoyatda qorong'i edi. Osmonda onda-sonda yulduz ko'rinib turardi. Karvon iloji boricha ovoz chiqarmaslikka harakat qilib, yarim tunda Jurjondan chiqib ketdi. Uzoq masofali safar boshlandi. Oradan bir necha hafta o'tdi. Shildirab oqqan soylar, katta-katta daryolar qalin o'rmonlardan o'tib borishdi. Janubdagi Kopet tog'ini oshib, Qoraqum cho'lidan o'tishdi. 2 oy o'tib, yozar tuproqlariga yetib borishdi. Shu yerga yetganlarida Valida Sultan o'zini sal xotirjam his qila boshladi. Har qalay Chingizxon bu yerlarga yetib kela olmaydi. Endi u xotirjam dam olishi mumkin. U ana shunday xotirjamlik bilan dam olishga, tuyalardan yuklarni tushirishga buyruq berdi. Valida Sultonning xos chodiri qurildi. U ichkari kirib, kuchsizlanib qolgan vujudini qush patlaridan qilingan to'shagiga qo'ydi. Xordiq chiqarish Chingizxonni unutish maqsadida ko'zlarini yumdi. Valida Sultan uyg'onganida Hojib Ali kelganini, u bilan ko'rishmoqchi ekanini aytishdi. Valida Sultan o'rnidan turib, o'ziga bir qarab oldi. Yotgan joyini yig'ishtirib, so'ng mehmonni ichkariga taklif qildi. Ko'p o'tmay Hojib Ali chodirga kirib keldi. Turkon xotinga salom berdi. Salom ey dunyo ayollarining qirolichasi. Turkon xotinning lablarida xijolatomuz tabassum paydo bo'ldi. Bir zamonlar shunday edi, hozir bo'lsa o'z yurtidan qochib chiqqan bir tul xotinman xolos. So'ng tishlarini g'ichirlatdi. Hammasi o'sha Chingizning dastidan. O'g'limni toj taxtini qulatib, endi mening bir xovuch tuprog'imga ham ko'z olaytiribdi. Shu yoshga kelib g'urbatda sarson bo'lib yuribman. Ko'rmagan qiyinchiligim qolmadi. Hojibalar riyokorligini ishga soldi. Nima uchun taqdirdan qochib sarson bo'lib yuribsiz? Chingizxon Jaloliddin bilan jang qilmoqchi, lekin siz bilan hech qanday ishi yo'q. Hammayli, modomiki yo'lga chiqqan ekansiz, unda sizni Sultan Jaloliddinning huzuriga olib borishim mumkin. Turkon xotin hayajondan qizarib ketdi. Yo'q, Jaloliddinning huzuriga borgandan ko'ra Mo'g'ul xoqoniga asir tushganim yaxshi. Meni tomirlarimda qipchoq qoni oqayapti. Turkman ayoldan tug'ilgan Jaloliddindan hech qachon yordam so'ramayman. Hoji Baliq qo'lini ko'ksiga qo'ydi. Sarson sargardon bo'lib qochib yurishingizga yuragim dosh bermaydi. Menga qarang, Jaloliddinni yomon ko'rar ekansiz, nima uchun unga qarshi biror chora ko'rishga harakat qilib ko'rmaysiz? Qaniydi bir imkon topolsam. Hojib Alini kutgan vaqti kelgan edi. Mana yoningizda men borman-ku. Barcha buyruqlaringizni bajarish uchun huzuringizdaman. Turkon xotinning ko'zlari chaqnab ketdi. Rostdanmi? Albatta, menga ishonsangiz bo'ladi. Unda kelishdik, hozir senga bir nechta maktub beraman.
Urganchdagi qipchoq xonlarga yetkazishing kerak. Ular senga yordam berishadi. Kerak bo'lsa Jaloliddinni ham yo'q qilishlari mumkin. Menimcha u xalqni tanazzulga qarab yetaklayapti. Men ham shunday fikrdaman. Mo'g'ullar bilan jang qilmoqchi bo'lgan odam molidan, jonidan ajralishi aniq. Bu ketishda butun Xorazm talon-taroj qilinib, vayron bo'lishi aniq. Turkon xotin 4 ta maktub yozib, har birini tagiga dunyo ayollarining sultoni deya imzo qo'ydi. U maktublarni Hoji Balini qo'liga tutqazib shunday dedi. Nima qilishni o'zing yaxshi bilasan. Bu maktublarni Urganchga olib bor. Biri Nevara Muzloq shohga, biri Amir Nushtiginga, biri Tojiddinga, biri Tafayuzxonga. Tafayuzxon deysizmi? Ha, Tafayuzxon, xabaringiz yo'qmi? U Timur Malikni tashlab Qo'jan qalasida Jo'jixonga qo'shilmoqchi bo'lgan ekan, Jo'jixon uni Sayxonga uloqtiribdi. Keksa ayol qo'llari bilan yuzlarini to'sdi. Oh, eng sodiq odamlarimdan biri edi-ya, ingradi u. O'g'lim Sultan Muhammadni o'limi yetmagandek hali bu ko'rgiliklar ham bormadi. Hojib Ali yuzini achingandek qilib ko'rsatishga urindi. Men xabaringiz bor deb o'ylabman, uzr. Hech narsadan xabarim yo'q. Ko'rib turganingdek dunyodan ajralib qolgandek yashayapman. Bir tomondan xuddi oldimda Chingizxon chiqib keladi-yu, qilichi bilan meni ikkiga bo'lib tashlaydi deb o'ylab, ming o'lib, ming tirilaman. Qo'rqaman, Chingizxon juda ham olisda. U sizning bu qo'rqmang, Chingizxon juda ham olisda. U sizni bu yerdaligingizni qayerdan biladi? To'g'ri aytasan, lekin bilib bo'ladimi? U g'irt shayton bo'lsa, meni topib oladi deb qo'rqaman. Qo'rqmang, hali meni aytdi deysiz. Hammasi siz istagandek bo'ladi. Mayli, ruxsat bersangiz Urganchga qarab yo'lga chiqsam. Maktublaringiz o'z egalariga yetkaziladi. Qarab turing, yaqinda Jaloliddin ham taxtdan ag'dariladi. Bu yerdaligimni hech kimga aytib qo'yma. Xavotir olmang. Boshimga qilich kelsa ham hech kimga og'iz ochmayman. U turkon xotiniga ta'zim qilib chodirdan chiqdi. Lekin otini Urganchga emas, boshqa tomonga burdi. Mo'g'ul askarlariga yetib olgunicha to'xtamay ot choptirdi. Ular bilan uchrashib turkon xotinni qayerdaligini oqizmay-tomizmay tushuntirdi. So'ng shu yerda otini almashtirib Urganchga yo'l oldi. Ayg'oqchilar turkon xotin qayerdaligini zudlik bilan Chingizxonga yetkazishdi. Chingizxon esa Subutoy bahodirni mas'ul qilib 500 askar bilan turkon xotin tomonga yubordi. Bir ko'zli Subutoy askarlari bilan katta tezlikda yurib Qoraqum cho'lini kesib o'tishdi. Nihoyat turkon xotinni tuyalarini topishdi. Yarim tunda chodirlarga hujum qilib turkon xotinni asir qilib olishdi. Erkaklarni ba'zilari qilichdan o'tkazilib, ba'zilari qoziqqa o'tkazildi. Qonlar daryo bo'lib oqdi. Cho'l qizil rangga bo'yaldi. Turkon xotinni Chingizxonning huzuriga olib kelishdi. Bir zamonlar dunyo ayollarining sultoni unvoni bilan atalgan turkon xotin Chingizxonning qarshisida umidsiz holda bosh egib turardi. Chingizxon tirjayib bir zum uning qarimsiq basharasiga qarab turdi. Seni dasturxonimga taklif qilaman. Ashulla aytib ishtahamizni ochasan. Bechora ayol hamma narsasidan bir zumda mahrum bo'lgan edi. Kutilmaganda baxt iqbol pog'onalardan pastga qulab, saltanati ham farovon hayoti ham poyoniga yetdi. Endi dabdabali hayotdan asar ham yo'q edi. Hayotining qolgan qismini xizmatkor bo'lib o'tkazishi, itga ham berilmaydigan ovqat qoldiqlarini yeyishi kerak edi. Lekin bunday hayotga chiday olmay, qisqa vaqt ichida vafot etdi. Gunohlari uchun dunyoning o'zidayoq anchagina azob chekishga ulgurdi.